uzoq yo'lga borolmayman, voqea joyi rishtonda ko'rsatma berishni xohlayman deganman. Men homiladorman. Men bir kun oldin ham gaplashyapman u bilan. Lekin meni yo'q odam qilib turib, suddan sanksiya olib, prokuror menga sanksiya e'lon qilyapti-da, ajrim qilyapti. Men qornimda bola, qo'limda bola qolib, men turmaga ketyapman. Bitta polattirishdi. Homilador ayolga bu juda qiyin. Kamerada qo'shmachi ham bor. Odam savdosi bilan kelgan bor. O'g'rilik bilan kelgan bor. Haqiqiy 168 mashinasi bilan bo'lib kelganlar bor. Yetta holat juda qiyin edi. Yangi yilga kutyapman umid qilib. Yangi yilda ham uyimda yo'qman. Ota-onam, onam sahr kasali. Onamga qancha qattiqqan bo'lgan sahri kuchayib ketdi. Dadam qavlina bo'lgan, turmush o'rtog'im buyoqda qo'lida yosh bola qolgan. Ayrim shaxslar xotiningni olib chiqib beramiz, ehtiyot chorasini o'zgartirib beramiz deb 5000 dollar talab qilishgan. 4000 dollarini olishgan. Mana hozir 8,5 oylik bola hali o'tirmaydi. 8,5 oyda ba'zi bolalar 9 oylikdan yurishni boshlaydi. Bu hali qadam tashlamaydi. Senlar meni farzandimda chala dunyoga kelishida. Senlar sababdisan. Senlar bolamda ulg'ayguncha senlar mas'ulsan. Javob berishim kerak. Senlarni deb men 28 kun bolardim. Hokladim holimda. Yig'ma. Ruhiy tomonlama. Ich qarimdan keyin moddiy tomonlama. Meni ma'naviy tomonlama. Menga bosim o'tkazib har tomonlama ziyon ko'rishimda senlar sababdisan. Qonun doirasida qat'iy chora ko'rishni so'rayman. Bular davlat organlarida ishlashga umuman nomunosib xodimlar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan jurnalist Behzodbek Rahmonov. Farg'ona viloyati Rishton tumanidan bizga murojaat kelib tushdi. Aynan bu murojaat onaning bugungi kundagi faryodlaridan iborat. Sababi Rishton tumani ichki ishlar bo'limi va Rishton tumani prokuraturasi bu fuqaroning qonuniy va asosli vajlariga umuman quloq solayotgani yo'q. Bugungi kunda ayol Rishton tumani ichki ishlar bo'limiga, Rishton tumani prokuraturasiga o'z arizalari bilan murojaat qilgan. Ammo ushbu arizalar ba'zi bir kattakonlarning o'z bosimlari ostida qolmoqda va ular ko'rib chiqilish muddatlari, aynan surishtiruv jarayonlari kechiktirilmoqda. Yoki bo'lmasam arizaga nisbatan qonuniy munosabat ham yo'q. Keling, ushbu ayolning dardlariga quloq solsak va bugungi kunda boshdan kechirayotgan musibatlarini, aynan mana shu noqonuniy xatti-harakat orqasidan keltirib chiqargan aziyatlar bilan video davomida tanishsak. Ishonamizki, ushbu ayolning munosabatlarini, murojaatlarini Farg'ona viloyati prokuraturasi hamda ichki ishlar boshqarmasi albatta qonuniy tarzda ko'rib chiqadi va o'z munosabatini bildiradi degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Men Turdaliyeva Kamola Sharofiddin qizi. 1996-yil 4-avgustda Farg'ona viloyati Rishton tumanida tug'ilganman. Hozirda Rishton tumani markaz mafiyada istiqomat qilib kelaman. Faoliyatim ko'pchilik biladi, konsalting faoliyatida ish yuritganmiz, ya'ni qo'shni davlatlarga Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya davlatlariga shartnoma qilib, shartnoma asosida talabalarni o'qishga kirgizib ish qilar edik. Va albatta universitetlar bilan qonuniy shartnomamiz bor edi. Shu konsalting xizmati davlat ro'yxatidan o'tganmi? Da, ro'yxatdan o'tgan. Ya'ni xizmatdan qonuniy. Ha, qonuniy soliqlarni to'lab boramiz, har oy hisobotlar beriladi. 2021-yilda iyun oyida Surxondaryodan Xorazmdan o'quvchilarim bor edi. Shularni o'qishini O'zbekistonga ko'chirish bo'yicha u paytda endi har bitta hududda xususiy oliy ta'lim ochiladi degan xabarlar bo'lgan, lekin har bitta hududda ochilmagan edi o'sha yili. Bizda endi ular Xorazm, Surxondaryo bo'lganligi uchun kelib ketishni qulay Qirg'izistonga. Ular Qirg'izistonda o'qiyar edi. O'zbekistonda birorta xususiy universitet ochilib qolsa, kontraktimizni 1 yilligini to'lab, hujjatlarimiz olib kelib, ular nomidan-da, chunki shartnomamiz bor, ishlaymiz bemalol. Shu bo'yicha pul olingan. Men o'zim olganman. Lekin sentyabr oyigacha birorta xususiy universitetda o'g'lar yo'nalishi ham ochilmagan, xususiy universitetlar ham har bitta hududda ochilmagan. Shartnoma bo'lmaganligi uchun men ham o'sha yili birinchi farzandim dunyoga keltirganman, avgust oyida tug'ruq bo'lgan. Bolalarga aytganman, shartnoma keltirilgan talablarni bajara olmayman.
universitet ochilmadi, yo'nalishlaring ochilmadi, pullaringizga bo'lib ketinglar bolalar deganman. Shu roddomdan chiqqan holatim bo'lgan, birinchi farzand ko'rishim bo'lganligi uchun o'ta og'ir o'tgan menda to'g'ri holati. Uzoq yo'lga bora olmayman, Toshkentga bora olmayman. Bolalar kelinglar deganman, desam, opa, biz Toshkentga kelamiz, Toshkentga pul chiqarib yuboring deyishgan. O'sha paytda Rohatoy, asl ismi Rohatoy ekan, taxallusi Nigora. Biz Nigora opa deb bilganmiz ayolda. Shu Nigora opa bilan muomalamiz yaxshi edi. Ular Toshkentga ko'p qatnar edi. Opam yana 3 ta o'quvchim bor deganman. Shu 3 ta o'quvchimdan 2200 dollardan 6600 dollar pul olganman. Shu pullarni berib qo'ysangiz iltimos deganman. Endi taksidan berib yuborgandan ko'ra o'zingiz tushunasiz desam, Kamolxon xo'p degan. Men pulni 2 bo'lib qo'liga chiqarib berganman. Chunki bolalar opa so'm bermang degan. Dollar ko'rinishda qaytarib bering deyishgandi. O'shunda Nigoraga Asror ismli taksidan o'zimizni mahallada o'sha boladan berib yuborganman va berib yuborgan holatlarimda men o'zim uchun keyinchalik muammo keltirib chiqarmasin deb zapisga qo'yganman. Har bitta gaplashgan gaplarimda, taksidan berib yuborayotganlarimda, opa bilan gaplashganlarimda zapisi bor edi, chunki bilib bo'lmaydi. Endi u bolalar bitta Surxondaryolik Oralbek degan bolam, Xorazmlik va Muxtorjon degan o'quvchilarim opaning yoniga chiqishgan. 2200 dollardan 4400 dollar pullarini olishgan. Lekin o'sha Jahongir degan Surxondaryolik o'quvchim opa bilan o'zaro kelishuv qilganda, opa aytgan, "Men o'qishingda qilib beraman. Komola qilib bera olmayapti, faqat pulida kamni ustiga berasan" degan. Va u shunda hozir 3 ta o'quvchisi ikkitasi pulini olgan, bittasi bilan o'zaro kelishuv bo'lgan. Kelishuv bo'lgan, pulini uyga olib bermagan. Endi masalan Surxondaryoda Oralbek bilan o'sha Jahongir bitta mahalladan. Oralbek ota-onasiga borib beryapti pulini. Jahongir olib borib bermaganda yana uyidan 20 million uydan yana pul olib bergan. U opaga. Men ular oldi berdilardan xabarim bo'lmagan, lekin o'sha men opa bilan gaplashganlarimda mana zapslarda sizga havola etaman, sudda ham berdim bu narsani. 20 million pul berdi yana, uniki bugun erta bo'lyapti, ishini bitirib beryapman, o'sha bolanikini degan gaplari hammasi bordi. U bola bilan o'zaro anaqa kelishuv asosida. Lekin oradan vaqt o'tgan, u opa o'qishini qilib bermagan. U bola Qirg'izistonga attestatsiya olib ketgan. Umuman o'qishib hal bo'lmagandan keyin ota-onasi, ayasi uni ko'rmaganman, pul oldi berdi qilmaganmiz. Ayasi Surxondaryodan turib meni ustimdan ariza qilgan. Oradan 1,5 yil vaqt o'tib 1,5 yilgacha men ular bilan aloqamni uzib yuborganman. Bunmanga, chunki Jahongir o'sha bola aytganki, opa siz bilan oramiz ochiq bo'ldi, men opa bilan kelishib gaplashib oldim, kamni ustiga beradigan bo'ldim degan. Men ham bo'ldi deganman, lekin haqiqatdan zapslar saqlab qo'yganman. Chunki u qilib beradim yo'qmi ertaga meni bo'ynimda qolib ketmasin deganman. Lekin vaqt o'tdi, men Farg'ona shahrida ishlab yurgan paytimda Rishton tuman departamenti chaqirtirdi. Rishton tuman departamentida Shohruh bilan Asliddin aka degan bolalar bor ekan, ular meni tergov qilishdi. Surxondaryodan 5-6 ta savol yo'llashibdi, shu savollarga o'ziga javob berdik xolos. Oradan vaqt o'tdi-da, oradan vaqt o'tgandan keyin 2022 yilda shu oktyabr oyida shu departamentga chaqirtirilganman. Noyabr oyida Surxondaryodan Surxondaryoga kelishimni aytishgan. Men u paytda ikkinchi farzandimga homilador edim. Surxondaryo bilasiz uzoq yo'l. Borib kelish homilador ayolga uzoq yo'lga o'tirib borib kelishni o'zi bo'lmaydi. Men aytganman Surxondaryo tergovchisiga, hurmatli tergovchi, voqea joyi Rishtonda bo'lgan. Pul oldi berdimiz Rishtonda bo'lgan. Voqea ishtirokchilari, taksichi, u berib yuborgan opa, ayol, hammasi vodiydan. Shuning uchun vodiyga kelishingizni so'rayman. Men homiladorman, uzoq yo'lga borolmayman, voqea joyi Rishtonda ko'rsatma berishni xohlayman deganman. Bu talabim albatta to'g'ri. Chunki 12 soatlik yo'lda. Shu yerda. Ham voqea joyi Rishtonda bo'lgan. Nima uchun voqea joyi Rishtonda bo'lgan holatga men Surxondaryoga borib ko'rsatma berib kelishim kerak? Endi oradan vaqt o'tyapti, dekabr oyiga o'tilyapti. Men u tergovchi bilan Xudoyorov Sirojiddin 96 yilda tug'ilgan, men bilan teng bo'l ekan. Telegramda gaplashib turganmiz, yozishib turganmiz. Screenshotlari ham bor, sizga tashadim. 8-dekabr kuni, konstitutsiya kuni, kalendarda ko'rsatsam bo'ladi, juma kuni edi. Ish kuni emas, hamma dam olish kuni. Menga telefon qilyapti, o'sha kuni Toshkentdan mehmonlarimiz bor edi. Aniq esimda. Opa kelmasangiz, og'irlashtiruvchi chora qilamiz, majburiy olib keltirish qilamiz dedi. Mayli dedim, majburiy olib keltirish qilsangiz, men roziman deganman. Chunki sababi
8 dekabrlarda mana o'sha paytda Rishton TV hamma kanallarda e'lon qilingan metan zapravkalar yopilgan paytida, yopilib, muzlama perevalda bir haftalab qor yoqqan paytlarida majburiy olib ketirish qilsangiz, kimlardir meni olib borib olib keladi. Kimdir menga mas'ul bo'ladi. Men sog'ligim uchun javobgar shaxs bo'ladi. Lekin men o'zim bora olmayman. Uzoq yo'l, muzlama va homlam kattalashgan va birinchi homlam bilan ikkinchi homlamda o'rtasi hech qancha emas. Birinchi farzandim 9 oylikda, ikkinchi farzandimga homilador bo'lganmanda, orasi yaqin bo'lganligi uchun bolaning tushish xavfi, erta tug'ilish xavfi yuqori bo'lgan menda. O'sha paytda 6.5-7 oylik homilador edim. Ular meni chaqirgan paytda men ular bormadim. Meni endi hozir betta aybim bormaganim bo'lyapti ekan. Endi men ham huquqimni talab qilganman, lekin huquqimni talab qilganim ularga yoqmagan. Men 11 dekabr kuni ham Surxondaryo tergovchisi bilan Telegramda yozishganman. Bu isbot dalil bor, hamma narsa screenshot qilib qo'yganman, lekin endi biza Qirg'iziston talaba, bizda mana bilasiz Rishton tumanida uyimdan 2-3 km narida tamojni bor, chegara bor Qirg'izistonga. Biz universitetdan vakillar kelardi, talabalar studentskiy biletini, hujjatlarni shu yerdan oldi berdi qilar edik. Lekin endi uzoq yo'l emas bu. Men Qirg'izistonga o'tayotgan paytimda pasportimda muammo kelib chiqdi. Pasportimda muammo bo'ldi, indashmadi. Keyin ichkariga chaqirtirishdi, ichkariga olib kirib ketishdi-da, sizga qidiruv e'lon qilingan ekan dedi. Qachon desam, o'shunda men 14-chi kuni o'tayotgan edim tamojnidan. 14-chi kuni o'tayotgan edim. 12 dekabrda menga qidiruv e'lon qilgan. Meni yo'q deb turib, yo'q bor odamni bir kun oldin gaplashyapman. Qanday bir kun oldin gaplashib, Telegramda yozib turgan odamni ustidan qidiruv e'lon qilish mumkin? Shu muammo kelib chiqdi. Keyin Rishton tuman operlari borishib va menga qidiruv e'lon qilinganligi. Men Surxondaryo tergovchisining nomerini shu Rishton tumanidagi tergovchi Bobur akalarga berdim. Ular gaplashdi. Keyin gaplashgandan keyin aytdiki, yetkazilgan zararni Komolada pul qolmagan dedi. U pulni berib yuborgan, isbot dalillari bor desa, u pulni qo'ysin, ehtiyot chorasini o'zgartiramadi. Chunki menga agar qo'lga tushgan kunda boshlab 9-chi sol, ya'ni Surxondaryodagi turmaga meni tashlash haqida qanaqa qaror chiqarib qo'yishgan. Men homiladorman. Men bir kun oldin ham gaplashyapman u bilan. Lekin meni yo'q odam qilib turib, suddan sanksiya olib, prokuror menga sanksiya e'lon qilyapti-da, ajrim qilyapti. Agar dedi, tergovchisi Surxondaryo Sirojiddin Xudoyorov agar yetkazilgan zarar 23.345.000 ertalab bankka qo'ysin dedi. Chunki men tamoshada tushganda kechki soat 5 edi. Men otelda turdim. Bir kecha turdim otelda. Ertalab tong otishi bilan 23.345.000 biz qo'ydik. Majbur. Agar shu pulni depozitga qo'ysa, sudda isbotlasa pul o'ziga qaytadi, men qamamayman dedi. Ehtiyot chorasini o'zgartirib beraman dedi. Lekin 23.345.000 qo'ydirib olgandan keyin hech qanaqa ehtiyot chorasini o'zgartirib bermadi. Meni Farg'ona viloyatidagi kechki soat 5 larga yaqin 10-chi sonli turmaxonaga olib borib tashlashdi. Huquqlarim buzilganda, masalan, menga advokat olgin demadi hech kim. Advokating bekor qilsa bo'ladi demadi, menga advokat oldirishmadi. Uyimdan xo'jayinimga, turmush o'rtog'imga xabar berdim, homiladorman, uyimda yana 1 yashar 4 oylik bolam bor. Ha, ustidan chiqarganim, lekin yoshda bu. 1 yashar 4 oylik bola nimani biladi? Men qornimda bola, qo'limda bola qolib, men turmaga ketyapman-da, menga aytishganki, bitta ham aytishgan, 2 kunda qaytib kelasan deyishgan, telefonlarni tashlab ketdi deyishgan. Turmush o'rtog'imga 2 kunda qaytib kelaman ekan. Tergov tugatib, Surxondaryo operlari kelyapti, olib ketishadi deyishganda, keyin pul, telefon hamma yo'q edi, men bilmaganman. Turmaga borib tashlashgan, 4 soatdan keyin keladi, 3 soatdan keyin keladi, kutganman. Lekin hech kim kelmagan. Shu 10 kishilik kameraga tushganman. Kamerada qo'shmachi ham bor, odam savdosi bilan kelgan bor, o'g'rilik bilan kelgan bor, haqiqiy pul hisoblasa 8 mashinasi bilan bo'lib kelganlar bor. Yetta holat juda qiyin edi. Ayniqsa homilador ayolga juda muhit o'ta og'ir qiyin. Yetta men rosa kutdim Surxondaryodan ana otam keladi, eshik tiriqlasa umid bilan o'tirdimda. Yetta polartirishdi. Homilador ayolga bu juda qiyin. Supurtirishadi, chunki yomonlar juda ko'p. Endi hamma odam ham yaxshimi? Bitta odamga bitta ehtiyot chorasi qo'llanish kerak aslida. Men simbol homiladorman, 7 oylik qornimda bolam bor. Menga ham qamoq jazosi,
ham zararda qoplat yapdı depozitga. Qoplagan kunimdan boshlab kirib ketyapman ichkariga. Ham yana garovga 6 million pul qo'ydirgan. Cheklarni tashlab berdim sizga, ko'rdingiz, mana 6 million Surxondaryoni Termiz shahar nimasiga depozit, ichki ishlar depozitiga qo'yilgan. Advokat oldim. Turmada o'tirgan paytimda departamentdan tekshiruvlar kelardi-da, men homiladorman, iltimos qilganman. Surxondaryodan shunaqa tergovchi kelmayapti. Zararimni qoplatib qo'yganman. Majbur bergan pulimni berdim, ikki martalab garovga ham pul qo'ydik. Meni iltimos ixtiyorimni o'zgartirib beringlar dedim. Ular ham yozib chiqib ketishgan, sizning familiyangiz ro'yxatimda, lekin mana yangi yilga umid qildim. Men 15-dekabrda turmaga kirganman. Yangi yilga kutyapman umid qilib. Yangi yilda ham uyimda yo'qman. Ota-onam, onam sahr kasali. Onamga qancha minus qo'yib, siqilib tiqqan bo'lgan sahr kuchayib ketdi. Dadam davlina bo'lgan, turmush o'rtog'im buyoqda qo'lida yosh bola qo'ygan. Oradan vaqt o'tdi. 26 kun deganda tergovchi yetib keldi. Orada 26 kuni xo'jayinim undan oldin svitaniyaga kirganimizda 2 kun sabr qilib turing dedi. 2 kunda chiqib ketasiz, 2 kun top chiqib ketaman dedi. Keyin shu gapidan keyin svitaniya ertalab 8 da chiqqanman, kechikpayt tergovchi kirib keldi. Tergov 2 kun, 3 kun chala pula, tergov yuzaki bo'ldi. Chuqurlashtirilmadi, faqat qog'ozbozlik bo'ldi xolos. Shuna qilib orada men ichkaridaligimda xo'jayinim, turmush o'rtog'imda hamma biladi, xokisor, birovga ziyoni tegmaydigan o'ta kamtarin inson, kim nima desa ishonadi, chunki o'zi birovni aldamaganligi uchun birov meni aldaydi bo'ylamaydi-da. Turmush o'rtog'ing 10 yilga qamalib ketadi, o'sha yerda tug'adi, sudgacha o'tiradi. Tip buni rosa vahima qilib qo'rqitishib, tergovchiga telefon qilgan, ko'tarmagan, ehtiyot chorasini o'zgartirib bermagan. Xo'jayinda soddaligidan meni yo'qligimdan foydalanib, ayrim shaxslar xo'jayin xotiningni olib chiqib beramiz, ehtiyot chorasini o'zgartirib beramiz deb 5000 dollar talab qilishgan. 4000 dollarini olishgan. Qolganini ish bitgandan keyin, xotining chiqqandan keyin chiqarib berganimizdan keyin olamiz deyishgan ekan. Tushunishim bo'yicha kimlardir pulni olgan, buyruq berilgan, tergovchi kelgan. Men chiqqanimdan keyin sud bo'ldi. Sud mart oyida bo'ldi. Unda chaqaloqim dunyoga keldi. Lekin farzandim erta tug'ildi. O'ta siqilganman. Stress kuchli bo'lgan. Bitta o'tirganimda uyqu bo'lmagan, faqat yig'laganman. Bolaga o'ta qattiq ta'sir qilgan. Mana hozir bolam erta tug'ildi. Bolam rivojlanishi o'ta sekin. Mana hozir 8.5 oylik bola, hali o'tirmaydi. 8.5 oyda ba'zi bolalar 9 oylikdan yurishni boshlaydi. Bu hali qadam tashlamaydi. Endi qadam tashla. 6 oylikdan bola o'tiradi mustaqil. Lekin hali buni jussasini ko'rsangiz, hamma 4 oylik, 5 oylik bola deydi-da. Sud bo'ldi. Sudda u pulimni u bolaga o'tkazdirish vardı. Pulim o'zimga qaytmadi. Men eng kam ish haqqini 50 barobaridami jarima chiqarib berdi. U jarimani itta 28 kun o'tirganda hisobiga jarima yechilib ketyapti-da, bir barobar qolyapti jarimani. Keyin apellyatsiya berdim. Apellyatsiya bergan holatimda men hamma zapislarni taqdim etdim, pul berib yuborganligim. Sud Beshariq tumanida bo'lgan birinchi, chunki u ayolda 9-inchi sudlanishi ekan, bu bo'yicha biz bilmaganmiz. U ayol haqiqiy firibgar ekan, 9-inchi sudlanishi bo'lganligi uchun Beshariqda qo'shib olgan. Keyin apellyatsiya Farg'onada bo'ldi, turmada ayol, turmadan olib kelishdi, ba'zan onlayn bo'ladi. Men guvohlarim shopir keldi, qatnashdi sudda. Keyin pulni berganimni tasdiqladi, oypa olganini tasdiqlab beryapti taksichi. Chunki ular meni aybsizligimni, pul menda qolmaganini bilardi-da. Muxtorjon Xorazmdan turib onlayn qatnashib berdi. Rahmat bu bolalarga. Xorazmdan Surxondaryodan Orolbek kelib jonli ravishda sudga Jahongirga ham qarat etdi. Sen pulingni o'zing, Nigora opa,
Menikini kam bo'lsa beraman ustiga, menikini hal qilib bering deb o'zing o'zaro kelishuv qilgansan. Kamol opada seni puling qolmagan-ku deyapti. Endi u Nigora 20 million olgan-ku, zararini 9 million depozitga qo'ygan xolosida sudda ham, sudgacha ham. 11 million bergani yo'q edi. Endi ular surxondaryoliklar meni pulim tayyor-ku depozitda turibdi. Menga talanishib, tashlanishib, shu pulni olishga harakat qilishdi ular. Meni pulim Surxondaryoga o'tadigan bo'ldi va u ayolni seni qamoqdan chiqaraman dedi sudya. Vahobov Farg'ona viloyatida seni qamoqdan chiqaraman, qamoqdan chiqib bo'lib, Kamolani pulini chiqib qo'yib berasan dedi. Bo'ldi, to'layman dedi. Keyin unga ozodlik berdi. Endi oradan bir hafta o'tdi, ikki hafta o'tdi, bir oy o'tdi, u opadan menga telefon bo'lmadi. Keyin men yana Farg'ona shahar sudiga bordim. Vahobov qabuliga kirdim. Bilsam, u qamoqdan chiqmagan ekan. Uni Quva tumanida boshqa tumanda ishi bor ekan. Farg'ona viloyat ozodlikka beryapti, lekin u tuman qamoqda saqlanib qolishini xohlagan, ozodlikka chiqarilmagan. Hozirda ham shu qamoqda? Hozir zonaga ketgan. Men uni harakat qildim, chunki qarorda mana sud qarorini o'qib ko'rdi, sizga berdim. Turdaliyeva Kamola men bergan bu ikmat uni o'rniga to'lab berdim hisobda. Fuqarolik sudiga murojaat qilishingiz mumkin degan qaror bor edi. Xudo xolasi endi unisidan yangi yildan keyin ariza qilish niyatim bor. Men 2023 yilda farzandimni dunyoga keltirganimdan keyin aytayapman, farzandim juda nimjon tug'ildi. Norozilik bildirgan holatda birinchi murojaatim 17 apreldan boshlangan. Xat yo'lladim, lekin Surxondaryo viloyatiga yuborib hech qanday chora ko'rilmadi. Men tergovchi Sirojiddin Xudoyorovdan, Surxondaryo viloyat prokurori, Angor tuman prokurori Choriyev, adashmasam, undan noroziman. Ular meni mana shunday farzandimda nimjon tug'ilishida men 4000 dollarlab, 23345000, 6 millionlab, 5000 advokatlarga shuncha, o'sha bunday hisoblab ko'rsangiz, bitta mashinaning puli. Mayli, u puldan ham farzandim shunaqa dunyoga keltirilishda, shunaqa nimjon bo'lishida meni ruhiy tomonlama, moddiy tomonlama, har tomonlama meni o'ta isquvga olib, meni qiynashdi. Homilador holimda tushunishmadi. Qamagan aybim bo'lsa ham meni majburlab bo'ynimga qo'yib turishib, menga nohaqlik qilib, huquqlarim poymol etildi. Bu bo'yicha 7-8 marta aprel oyidan boshlab necha marta 10:07 ga telefon qildim, yozma ravishda murojaat qildim, lekin bu safar respublika bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshevga video murojaat ko'rinishida murojaat qilmoqdaman. Iltimos Sirojiddin Xudoyorovga, Angor tuman prokuroriga qat'iy chora ko'rishni xohlayman. O'sha paytda ishlagan, hozirda ishlayapti bilmayman. Sirojiddin Xudoyorov, senlar, men sen deyishga haqliman. Onaman, chunki senlar meni farzandimni chala dunyoga kelishida senlar sababchisan. Senlar bolamni ulg'ayguncha senlar mas'ulsan. Javob berishim kerak. Senlarni deb men 28 kun bo'lardim. Homilador holimda yig'lab ruhiy tomonlama, ich qarimdan keyin moddiy tomonlama, meni ma'naviy tomonlama menga bosim o'tkazib, har tomonlama ziyon ko'rishimda senlar sababchisan. Men senlarni bir kuni shu qilgan xatoyimning orqasidan million-million qarzga botdim. Yosh bolam qo'limda homilador, qornimda bola, qo'limda bola holida ishlab topgan mashinalarim sotilib ketdi. Hurmatli bosh prokuror, qonun doirasida qat'iy chora ko'rishingizni so'rayman. Bular davlat organlarida ishlashga umuman nomunosib xodimlar.